istak xohish bilan irodani farqi nima? Eng katta kuch istak xohish emas, chunki istak bir narsani istashlik, xohlash bir narsani xohlashlik, lekin iroda bir narsani bo'lishini xohlayotgan va istayotgan paytda maqsadli bo'lishini inobatga oladi. Farqi shu. Ya'ni inson iroda qilsa, albatta u qaysidir maqsad bilan qiladi. Ya'ni shunchaki xohlash emas. Ya'ni nima uchun bu narsani sotib olding desa, bilmasam shuni olgim keldi deydi-yu. Misol. Bunda iroda yo'q. Yoki nima uchun mana shu narsaga yetishmoqchisan desa, irodasi bor odam u maqsadliroq. Ya'ni shunisi bilan farq qiladi. Shuncha eng katta insonning kuchi iroda deb qarasak bo'laradi. Dalil bor, bor dalil. Ikkita odam, biri aqlli, geni, kachuk, ya'ni inson yetishi mumkin bo'lgan hamma fizik va g'ayrimoddiy xususiyatlargacha bor. Yetuk odam, lekin irodasi yo'q. Bu odamda hamma xususiyatlari minimal, lekin irodasi bor. Mana bu muvaffaqiyatli. Tushuntiraldimmi? Bu xohlamaydi hech narsani. Ya'ni xohlamaslik qanday? Maqsadli xohlamaydi. Xohlaydi to'g'ri, kayf safo va hokazo. Lekin nima uchun xohlayotganini tushunmaydi, chunki bu xohishni o'zi iroda emas bu. Bunda iroda yo'q. Shuning uchun e'tibor bersangiz, do'stlaringizmi, atrof muhitdagimi, tuppa tuzuk bola o'zi ko'rasiz. Va nuqsoni yo'q, kamchiligi yo'q. Biz butun bola, har tomonlama, ham aqlan, ham jisman, ham iqtisodiy jihatdan, ham madaniy jihatdan, lekin ana bu bitta yaxshi natijaga erishayotgan inson bilan farqi bunda o'sha narsani ro'yobga chiqarish xohishi borligida. Ya'ni o'sha narsa borligi uchun biz uni maqsadli deymiz. U maqsadli bo'lgani uchun bu xohish emas, bu iroda.